2020 navbatdagi raqib va jang sanasi aniq bo'ldi. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar, Shumbola TV kanalida. Agar kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podchasi qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bokschimiz Bektemir Meliqo'ziyev professional boksdagi navbatdagi jangini 28 yanvar kuni o'tkazadigan bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Bektemir Meliqo'ziyev o'sha kuni 34 yoshlik amerikalik bokschi Ulysses Seriga qarshi ringga ko'tariladi. Ma'lumot uchun, Bektemir Meliqo'ziyev shu kungacha professional boksda 10 ta jang o'tkazgan va ularning 10 tasida g'alaba qozongan, 8 ta nokaut, bitta jangda esa imkoniyatni boy berib qo'ygan. Ulysses esa shu kungacha 21 marotaba jang qilgan, shularning 17 tasida g'alaba qozongan, 2 ta jangda esa mag'lub bo'lgan va yana 2 ta jangda durangni qayd etgan. Mazkur jang 10 raunddan iborat bo'ladi va vakant bo'lib turgan WBA Continental America Super Kamar uchun o'tkaziladi. Ushbu jang AQShning Kaliforniya shtati YouTube Kinoteatr arenasida o'tkaziladi. Jang oqshomi Golden Boy promotorlik kompaniyasi tomonidan tashkil etiladi. Azizlar, Bektemir Meliqo'ziyevning jangidan momagina pul ishlab olishni xohlaysizmi? Qanday deysizmi? Buni yo'li juda ham oson. Kommentariyada omad silkasini qoldiraman, o'tib o'z abonentingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Aziz va qadrli obunachilarim, bo'lganda ham Bektemir Meliqo'ziyevga omad tilagan holda biz videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha salomat bo'ling.